Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizni kuzatib borayotgan aziz mijozlarimiz, bugun sizlarga Qarshi shahrida joylashgan jalyuzi pardalar do'konimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Bizning do'konimiz manzili Qarshi shahar Eski bozor savdo majmuasida joylashgan bo'lib, 9-10 do'konlar. Bu do'konimizda 1,5 ming xil turdagi jalyuzilarni ko'rishingiz mumkin va 10% chegirma asosida xarid qilishingiz mumkin. Buyurtma qabul qilinganidan so'ng juda qisqa muddat ichida xonadoningizga olib borib o'rnatib beramiz. Eng asosiysi hamyonbop narxlar, sifat va sizning ishonchingiz. Sizga jalyuzi kerakmi? Bizga murojaat qiling. Bizda uyingizga borib o'lchash, dizayner xizmatlari, olib borib o'rnatish xizmatlari mutlaqo bepul.